qalbni tozalash vositalari deyilganda, ado etsa, bajarsa, qalbni poklashga xizmat qiladigan amallar ko'rsatiladi. Bir qancha amallar borki, shuni qilayotganda odam bajarayotganda qalbini poklanishi sodir bo'ladi. Ana shu qilgan amali uni nafsini jilovlashga, axloqini sayqallashga xizmat qiladi. Ana shu vositalarni birinchisi tahorat bo'ladi. Tahorat namozga qiladigan o'zimizga ma'lum tahorat emas. Tahorat deganda uni arabchada vuzu deyiladi. Poklik, ya'ni keng ma'nodagi poklik ko'zda tutiladi. Islom poklik dinidir. Hamma narsada poklikni talab qiladi. O'zimiz o'ylab ko'raylik. Birorta ibodatimiz pokliksiz bo'lmaydi. Tahoratsiz ibodat yo'q. Namoz o'qiladigan bo'lsak, demak badanimiz pok bo'lishi kerak, kiyimimiz pok bo'lishi kerak, makonimiz pok bo'lishi kerak. Qarang. Boshqa ibodatlarning hammasida ham poklik asosiy shart qilib qo'yilgan. Shuning uchun Islom poklik dini deyiladi juda keng ma'noda. Bunda namozga tahorat qilish ham kiradi, junublikdan g'usl qilish ham kiradi. Eng muhimi butun vujudni pokligi, qalbni pokligi, nafsni pokligi, axloqni pokligi hammasi qo'shilib mujassam bo'ladi. Ana shunday buyuk poklik to'g'risida demak fiqhi botinda ruhiy tarbiya ilmida so'z ketadi. Alloh subhanahu va taolo arab tilida tohir, tahorat deb atalgan poklik ma'nosini o'zining kalomi sharifi Qur'oni Karimda ma'lum etgan. Shu poklik haqidagi oyatlar Qur'oni Karimda 26 ta oyat. 26 ta oyatda poklik va pokizalarni Alloh taolo maslahat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وفيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين demek bir adamlar var ki ular poklanishni istediler Allah poklanmışlarını yaşıyorlar bunda okşayan ayetler kelime ketkere olan kurbanda demek Allah pak insanını yaşıyorlar poklikni yaxshi ko'radi. Ana mu'min kishi musulmon inson hamma tarafdan pok bo'ladi, chunki u Allohning muhabbatini qozonmoqchi. Yoki aksincha qilib aytadigan bo'lsak, Allohning muhabbatiga sazovor bo'laman degan banda pok bo'lsin. Hamma tarafdan pok bo'lsin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom moddiy poklik. Bizda hozir ikki rivoyat qilish deymiz. Shuni ham ma'lum etganlar an-nazofatu minal iymon deganlar. Pokizalik, tozalik, sirtqi tozalik. O'zini, kiyim boshini, turar joyini, ish joyini, boshqa taraflarini pokiza tutish iymondandir deganlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam boshqa bir hadisda aytadilarki, "At-tahuru shatrul iymoni." Poklik iymonni yaradi. İmanın maneviyle hemeniz buraya mısınız? Demek Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın vahaları buna fakirlik imanını yerine teşkil eder. Ama bizim dinimizde fakirlikte kançelik itibar verilmiyor. Ama şu fakirliğinin közde görüngen en büyük namayandası namazı kılardan taharatımız. Bu taharatını biz farzi qanchaligini, sunnati qanchaligini, mustahabni odobi qanchaligini, buni qanday qilib qilishni, oldin qaysi azobni yuvishni, necha marta yuvishni, hammasini fiqh zohirda o'qiganmiz, o'rgandik. Sirtqi badanga beradigan e'tiborni, badanni tozalash bo'yicha ma'nosini biz fiqh ilmida o'rgandik. Endi hozirgi ilmimiz, ruhiy tarbiya ilmimiz shu tahorat qilayotganda qalbni qanday tutiladi? Insonning ruhi qay shaklda bo'lishi kerak? Uni demak ichki dunyosi
bu taharatni qanday qabul qilish kerak? Mana shuni o'rgandik. Ruhiy tarbiya ustozlari, mashoyixlarimiz aytadilarki, taharat qilmoqchi bo'lgan odam qiblaga qarab o'tiradi. Chunki taharat ibodatdir. Qiblaga qarab yaxshilab o'tiradi. Tahoratga suv kerak. Qanaqa suv kerak? Oddiy suv kerak. Agar shu tabiiy holdagi oddiy suv biror iflos narsa qo'shilib tabiatini yo'qotsa, tahorat qilolmaydi. Rangi o'zgarib qoldi, hidi o'zgarib qoldi, ta'mi o'zgarib tabiiy holdan chiqdi. Demak, u suv buzildi. Iblosga aylandi, noto'g'ri holga kirdi, bu bilan tahorat qilolmaydi. Endi aksinchasiga. Tabiiy holdagi toza suv turuvdi, birov kelib atirgini suvini qo'shdi. Tahorat qilganimda dedi, atirni hidi gurkirab tursin dedi. U ham bo'lmaydi. Nimaga? Bu ibodat uchun ketyapti. Allohning oldida hamma teng. Shuning uchun tabiiy holdagi Alloh o'zi bergan suv bilan qilsa qo'shimcha qo'shmasin. Agar bugun birovga gulni suvini qo'shishga ijozat bersak, ertasiga bittasi tillani suvini qo'shmoqchi bo'ladi bo'yi. Unaqa deb bizda yo'l yo'q. Allohning bandasi hamma bir xil bo'lsin. Alloh yaratgan tabiiy suv bilan tahorat qilsin. Ana, qayerda gap? Endi tahorat qilyapti. Tahorat ibodat. Ibodatda xushu bo'lish kerak. Xotiri bir yerda jamlanib turish kerak. Ana uni ta'minlash uchun suv deydi, o'ta sovuq ham bo'lmasin, issiq ham ketmasin. Sovuq bo'lsa sovuqligidan ta'sirlanadi, tezroq qilishga o'tadi, ibodatni nuqsonga uchraydi. Haddan tashqari issiq bo'lsa, issiqda kuyib qolmaydi, tipirchilaydi, ya'ni ibodatini rohati yo'qoladi. Shuning uchun mo'tadil ravishdagi tahorat qilganda huzur qiladigan sifatdagi suv bilan issiqligi, sovuqligi tahorat qilsin deydi. Mana bu ham katta bir ahamiyatga ega narsa. Lekin afsuski bizda bunaqa narsani bilmaymiz. Hozir menga xatlar kelyapti, savollar kelyapti. Ba'zi bir odamlar sovuq suv bilan tahorat qilib o'zini o'zi kasal qilib olgan. Mustahab qilaman, sovuq suvni ishlatgan, navoni ishlatgan, kasal bo'lib qoladi, tuzalmayapti. Shuni aytmaysizlarmi xalqqa deyishyapti. Demak, haligi tarbiyani ko'rmaganimizdan shuni qilamiz. Ana endi, demak, tahoratni qilishni boshladik. Ruhiy tarbiya ustozlari nima deydi? Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni hadislarida kelgan. Agar mu'min banda tahorat qilishni niyat qilib boshlasa va qo'lini yuvsa, qo'lidagi barcha gunohlar to'kiladi, hatto tirnog'ini ostidagi ham. Ana shuni o'ylasin. Men niyat qildim, tahorat qilyapman, Allohga qurbat hosil qilish niyatim bor. Alloh ko'rib turibdi, men niyat bilan qo'limni yuvyapman, qo'limdagi gunohlarim to'kildi, tirnog'imni ostidagisi ham. Hadisda davomida aytiladi. Yuzini yuvayotganda yuzidagi barcha gunohlar, hatto kufrigini ostidagi gunohlari ham to'kiladi. Mana ruhiy ma'noda o'zini mustahkam tutgan odam, qalbini pok qilmoqchi bo'lgan odam ana shu hayo bilan, ana shu niyat bilan yuzini yuvadi. Oyog'ini yuvganda xuddi shundoq. Boshiga nas tortganda yana xuddi shundoq. Ana shunda tahoratga ruh kiradi. Tahoratni saviyasi ko'tariladi. Qilgan odam huzur qiladi. Ana shunda tahoratni mohiyati yuzaga chiqadi. Bu bir ulug' maqom. Uni anglab yetishimiz kerak. Imom Ali Zaynul Abidin Hazrati Ali radhiyallohu anhuning sulolasidan bo'lgan ulug' va buyuk zot taharat qilganlaridan keyin ranglari to'karib o'zlari taqirab qolar ekan. Xuddi hozir bir juda katta qabulga kiradigan u qabuldagi odamni yoki qabul qiluvchini shaxsiyati zo'r, uni oldida o'zini yo'qotib, rangi to'karib, titroq bosib qolar ekan.
Hay imam, sizga nima bo'ldi? Deb odamlar tushunmaganlar so'rasa, hay bola, men hozir kimni oldiga ketyapman bilasanmi? Ya'ni men tahorat qilib bo'ldim, xudoning huzuriga kirib olayman qabuliga. Men qaldiraman, kim qaldirasin? Meni rangim ko'karmasdan kim ko'karsin degan ma'nodagi gapmaydi. Ya'ni tahorat paytidagi qalbni jam qilish, butun vujud bilan, ruh bilan Allohni sezish, Allohga qurbat hosil qilish uchun o'zini poklaganini anglash insonni mana shu darajaga ko'taradi.